Ko'pchilik mani erga tegmagansiz deb aytishibdi. Yo'q, erga tekkanman. Ishonmasdida. 50:50 edi mani erga tekkan tegmaganimga ishonish. Mana videolar ko'rdinglar, istoriyalar ko'rdinglar, ishondinglarmi endi erga tekkanman. Isbotim bor. Xullas kalom, bitta kommentariy mani salgina ko'nglimga oldim. Boshi egilmagansiz deb. Mani boshim egilmaydi. Har doim duoda bo'laman. Bandangga boshimni egdirmagin, Allohim, gunohlarimni o'zing kechirgin. Shu gunohni orqasidan kimnidirda oldiga boshim egilmasin. Sani oldingga qaysi yuz bilan boraman? Joy namozga qaysi yuz bilan chiqaman deb duo qilamanda. U xoh qaynonam bo'lsin, u xoh qaynotam bo'lsin. Mani Allohdan boshqa hech kimga boshimni egmasin, Allohimni o'zida. Mani barabanmas, mani boshimda kallamni yerga uradigan. Egilmayman-ku, конечно, noziklik bilan kelin salom qilaman-ku.